Yangi tug'ilganday bo'ldim. Bolam jo'natdi meni. Parvardigor Allohim. Barchalaringga maza bo'ldimi? Ka'bani ushlab duolarni qilib oldinglarmi? Muborak bo'lsin. Salomat bo'linglar. Nima bo'ldi? Qalay bo'ldi? Juda zo'r bo'ldi. Maza qildingizmi, hojoni? Ka'bani ushlab. Rahmat. Umraga birinchi marta kelyapsizmi? Birinchi marta keldik. Birinchi marta kelyapsiz, a? Allohga shukur, yetkazganiga shukur. Barcha niyatlarimizga yetdik. Kelishimiz. Bizni xizmatlar kamchiligi yo'qmi, hojoni? Kamchiligi yo'q, rahmat sizlarga. Bu Hikmat Travel ajoyib haligi ekan. Hamma niyatlarimizga yetkazuvchi chiroyli safarlarimiz ham ajoyib chiroyli bo'ldi. Rahmat sizlarga. Salomat bo'ling. Xudoyim bizni ham yetkazdi. Endi o'rtoqlarimni barini aytaman, kelinglar deb. Xudo xohlasa. Rosa bizni ellikboshilarimiz ham yaxshi ekan. Hamma yoqlarga olib borishdi. Rahmat. Kam bo'lmasin. Tanjanlarsi. Ko'rmagan joyimiz qolmadi. Kelinglar sizlar ham. Ka'bani hammanglar. ushlaganingizda qanaqa bir nima his qildingiz o'zingizni, hojoni? O'zimni dunyoda yangi tug'ilganday bo'ldim. Duolar qilib oldinglarmi? Ka'balarni ushlab oldinglarmi? Alloh nima niyat qilgan bo'lsanglar, Alloh niyatlaringizni yetkazsin.